Xo'p. Azizlar, kanalimiz obunachilari va kanalimizni yangi bizni ko'rayotgan aziz mehmonlari, bugungi kun yana bir bora hammangizga ham muborak bo'lsin. O'sha boshlovchingiz Nodirbek, har doimgidek tasvirchim Shuhratbek Yunus. Biz temirchilikdamiz. Hozir Mullajon hoji otani o'g'illari Orifjon hoji aka mana bu yerda temirchilikda oshxona jihozlari, mont qosqonlar, nima kerak bo'lsa oshxonaga shuni tayyorlashadi va hozirgi kunda Orifjon hoji aka nabirasiga ushbu otasini kasbini meros qilib qoldiryapti. Ya'ni rahmatullohga. Ular ichkarida ishlashyapti. Biz ijroni tasvirchim bilan kuzatdik. Mana bu yerda seyflar tayyorlashadi. Mana musulniy paqalar o'sha neshayekadan tayyorlangan. Mana oshxona uchun mana jihozlari mana tayyorlangan. Hattoki mana gaz plitalarga ham tayyorgarlik ko'rib qo'yishgan, tayyorlashgan, chiroyli qilib. O'zlari otalaridan va xolasa Orifjon akaga, hoji akaga meros bo'lib qoldi. Endi Orifjon hoji akam esa nabirasi rahmatullohga ushbu ishini meros qilib qoldiryapti. Mana ular hozir ichkarida mehnat qilishyapti, kam bo'lmaslar. Birozdan so'ng esa hoji akani o'zi bilan jonli suhbatimizni amalga oshiramiz. Bizni kuzatishda doimo davom eting kanalimizga. Ya'ni obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bitta like sizdan, meni suhbatdoshim bor. Hoji aka bilan suhbatimiz davomida, ya'ni suhbatimizda davom etamiz. Bu yerda nimalar tayyorlashadi hozirgi kunda, ya'ni neshayekadan buni suhbatimiz davomida o'zingiz bilib olasiz va bu yerda ishchilarga kuch-quvvat va sabrlarni tilab qolamiz. Bugungi ro'zani yaxshi tutib olsin va hammasiga ham yoqimli iftorlikni tilab qolamiz tasvirchim bilan. Assalomu alaykum aka, hormaylar. Rahmatulloh. Rahmat. Ish faoliyatini kuzatyapmiz. Mana tayyorgarlik ketyapti va yurtdoshlarimiz buyurtma bergan, ushbu buyurtmani amalga oshiryapti. Muhammad Bikiryo nabirasi, bu yerda rahmatulloh va yaqinlari bor hozirda. Mana buyurtmani amalga oshiryapti. Men har bir tadbirkorimizga va hunarmandlarimizga alohida shaxsan o'z nomimdan rahmatlarimizni ham izhor etamiz. Mehnatlari juda ham go'zal. Mana ko'rib turibsiz, baribir ustoqroqda. Bosaman, simga qolgan. Ushbu kasblarni Orifjon hoji akamiz ikki nabirasiga va yaqinlariga, farzandlariga meros qilib qoldiryapti. Kam bo'lmaslar. Ya'ni oshxonaga kerakli narsalar bor. Hozir mont qosqon ham tayyorlanadi bu yerda adashmasam. Oshxona jihozlari neshayekadan tayyorlanadi. Shaxsan menga juda ham qiziq bo'lyapti, hoji aka. Xo'p, nimani endi hozir bu nimaga tayyorlayapsizlar endi buyurtma asosida? Ha, buyurtma asosida Andijonda eng yirik Bonanza degan kafemiz bor. Bular shularga tayyorlayapmiz. O'sha zagotovka stoli, kelgan anaqa stelaj, qoshiq qo'yadigan shunaqa narsalar, oshxona jihozlarini hamma yo'g'ini tayyorlaymiz-da biz. Gaz plitami, elektr plitami, nima bo'lsa qilaveramiz. Undan tashqari yana nimalar tayyorlaysizlar endi hoji aka? Oshxonaga nima kerak bo'lsa qilamiz. Oshxonaga gaz mo'ykadan tortib idish-tovoq yuvadigani, gaz plita, elektr plita, zagotovka stollar, hop, oshxonaga nima kerak bo'lsa qilamiz. Xo'p, endi katta oshxona restoranlar. Qo'lingizdagi nabirangizga berib turasizlar, tashqariga chiqib bir qator ko'rsatib o'tsak ham, buni ham yurtdoshlarimizga keling. Mana hozir aytayotganingiz, mana monolarimiz gaz plita, mana galayotganimiz Xitoydan keltirganmiz, propanga moslashgan. Mana 3 ta qozonda bemalol ovqatlar pishaveradi. Hozir hoji aka endi shu qanchaga tayyor bo'ldi? Nechta pulga tayyor bo'ldi? Bularda biz 5 million kami bor deymiz. Sotaveramiz 4,5 million. O nimasi yo'q, ha. Bizda narigisi ikkitaligicha endi. U ikkitaligi 3,5 million deymiz, 3 millionga sotaveramiz. 3 million. Bu yerda nimaga narxni, misol men bitta tayin narx emas, o'zim oilaviy ishlayman. O'zim mana nevaralarim, mana odam ishlatib oylik to'lamayman. O'zimiz oilaviylik uchun kirgan narxga sotaveramiz. Bu yerda farzandingiz, nabiralaringiz, farzandlarim, nevaralarim, ha. Birgalikda ishlaysa, endi bular-chi endi bular, keling. Bular mana oshxonalarga mo'yka. Ha, mo'ykalar. Idish-tovoq yuvadigan mo'yka mana 3 talik. Mana onisi 2 talik mana. Unisi 2 taligi, bunisi 3 taligi. Mana ular zagotovka stollar mana ular. Chiroyli chiqibdi. Bularchi mo'y pastidagicha endi. Bu ham zagotovka stol kichirog'i, ha. Kichirog'i. Ha, biror kim talab qilsa, shuningizga razmerga qarab qilib beraveramiz. Xohlasa borib adresni aytsa, adresga borib razmerni o'lchab ham qilib beraveramiz, o'rnatib beraveramiz. Borib o'tib beraveramiz. Mana idish-tovoqlarni teradigan stelaj mana. Lekin juda ham shu bu narxi nech pul endi so'ramasa? Buni narxi 3 million kami bor deymiz.
asha gap 1-200 ming so'm u yoq bu yog'i sotilaveradi. U nima tiniq narxi nima emas bizda. Farzandlarim, nabiralarim, yaqinlarim bilan bu yerda ishlayman. Ha. Sal yo'lda qilib beraveradi. Ha, berilaveradi. Bizda Bularimiz-chi endi. bularimiz hali povullarni o'zlariga addeni hali yog'lamay kirib hali sabzi piyozini yuvmaydi, addeni qo'yib yuvishaveradi buni. Mana bunisi kattarog'i, bu kichikroqi. Endi salafanga o'rab Ha, o'rab qo'ydik. Mana salafonni yechib yuborilgani uchun o'rab qo'ydik. chang bo'lmasin, biroq. Ha, chang bo'lmasin deb. Hamma yo'q, nirjiva ekan mana. Zaylamaydi. Sifatiga javob. Manolarimiz mana bundan bu yog'i marujna purushlarimizni, marujna sotishadi ko'chalarda. Ha, do'konlarning oldi, ashlarga vitrinalik nima, stollarimiz. Hozir aka buni kimdir buyurtma berganmi o'sha? Buyurtma, bu yerda hammasi buyurtma. Hozir mana ham buyurtma. Mo'selash, mo'kalar ham buyurtma o'zi. Xo'p, endi ular sizni istab keladimi yoki qanaqa kelishadi endi? Kelishadi o'zlari, keladi, telefon orqali kelishadi. Telefon orqali keladi. Bir kun misol sherigiga qilib bergan bo'lsa, kim qilgan, palonchi qilgan deb meni adresimni aytadi. Ha, telefon nomerimni aytadi. Ha, kelishadi. Hozir aka misol deylik, yurtdoshlarimiz bu yerda biladiganlar bor, lekin bilmaydiganlar juda ham ko'p. Kameramizga qarab telefon raqamlaringizni aytib o'ting, doimiy ish faoliyatidagi. Adresimiz Andijon shahar, Temirchilikda, shahri Temirchilikda. Telefon nomerim 90 549 43 67. Yo'ldashim Orifjon, Yana boshqa telefon raqamlaringiz bor? Ha, nevaramiki bor. Rahmatulloh, keling, telefon raqamlaringizni aytib o'ting bir qator sizdan. 94 744 0030. Ha, rahmat. 444 42 20. Juda ham zo'r mana nabirasi. Bular nevaram. Mana yana bitta nevaram bor. Rahmatulloh telefon. O'g'illar bor. Bu yerda mana hoji akamning farzandlari, nabiralari oilaviy birgalikda ishlashadi. Ularga kuch-quvvatni tilab qolamiz. Telefon raqamlarini aytib o'tdilar. Bizni kuzatishda davom eting va kanalimiz mehmonlari obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bemalol oshxonaga nima kerak bo'lsa, kanalimiz orqali xudo xolasa hoji akaga chiqsanglar, bog'lansanglar, o'zlariga yoki nabiralarga yo'lida qilib, arzon qilib xudo xolasa tayyorlab beradi. Mabodo uyda bo'lsangiz yoki oshxonada bo'lsangiz telefon qilsangiz ham o'zlari boradi. Borib razmeri o'lchaymiz. Razmerlarni olib keladi, chiroyli qilib tayyorlab beradi. Xudo xolasa yaxshi kunlar doimo ko'p bo'lsin. Tutayotgan ro'zalarimizni Alloh o'zi dargohida qabul aylasin va kunlarimizni Alloh o'zi xayrli, fayzli qilsin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. O'sha boshlovchingiz Nodirbek Hamraqulov. Ko'rishamiz.